Assalomu alaykum. Bizning kanalimizda chiqayotgan hikoyalarni barchasini qoldirmay, muntazam tomosha qilib, eshitib, bizni qo'llab kelayotgan qadri baland qadrdonlarim. Sizlarni yana bir bor kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, video rolik rivoji uchun like tugmachasini ham bosib qo'ying. Agarda yangi hikoyamizni eshitishga tayyor bo'lsangiz, quloqchinlarni taqib olib, turgan joyingizga yaxshiroq joylashib olishingizni tavsiya qilib qolaman. Chunki biz hikoyani boshladik. O'zim toshkentlikman, bir qizim, ikki o'g'lim bor. Hammasi bo'yi yetgan. Mana 3 yil bo'ldi, umr yo'ldoshimdan ayrilib qoldik. 6 oycha rak kasali bilan kasallanib, Allohga omonatini topshirdilar. Shu o'tgan 3 yil men uchun rosa azobga aylandi. To'g'ri tushuninglar. Hayotdagi qiyinchilikdan emas. Kimning uyida qiyinchilik yo'q hozir. Meni qiynagan narsa erimdan hayotining oxirida rozilik ololmaganim. Har kuni xayolimda faqat shu xayol. Endi nima qilaman? Allohning oldida nima deyman? Qisqasi hammasi 6 yilcha oldin boshlandi. Tuppa-tuzik yashab yurgandik. Uy joyimiz bor. Xo'jayinim ro'zg'orni juda yaxshi qilardilar. Kam ko'st yo'q. Yeganimiz oldimizda, yemaganimiz ortimizda. Hammaning bizlarga havasi kelar edi. Erim do'mbirovatda hovli qurgandilar. Hatto menga deb tug'ilgan kunimda Lacetti mashina ham olib bergandilar. Lekin erim tez-tez ishda qoladigan va zavodda ish ko'p deb uyga kelmay qoladigan bo'lib qolgandilar. Bir ikki yuragim xavotirga tushdi-yu. Lekin meni erim unaqa emas deb o'ylab o'zimni o'ntirib yurardim. Shunday kunlarning birida erimning boshqa oilasi borligini bilib qoldim. Butun dunyo qorong'u bo'lib ketdi. Men kutgan, yaxshi ko'rgan erim boshqa ayol bilan yurib ketdi. Eng yomoni erim biron marta meni chertmagan ham, urmagan ham. Shu meni esimni og'dirib qo'ydi. Kelishlari bilan janjal boshlandi. Jahl ustida nimalar demadim. Nimalar deb haqorat qilmadim. O'zimda yo'q, hatto qo'limdagi narsa bilan ularni uribman ham. Lekin erim faqat bir gapni aytardi. U ham mening ayolim. Men ham, u ham Allohning bandasi. Zinodan ko'ra shu yaxshi deb. Rosa urushdik. Men nima qilishni bilmay, agar uni taloq qilmasangiz ketaman deb ko'rdim. O'zimni osaman deb ko'rdim. Ikki o'rtada 12 yoshli qizim xushidan ketgan. Bolalarim uvoz solib yig'lagan. Taloqimni bering deb so'rashgacha bordim. Endi bolalarim bo'yi yetganda el yurt ichida sharmanda bo'ldim. Meni nimam kam ayoldan? Xudoga nima yozgandim? Nimaga sizga tegdim? Shu kunga la'nat deb rosa baqirdim. Qisqasi rosa urushdik. Erim o'z so'zida turib oldi. Nikoh Allohdan uning talog'ini talab qilma deb. Shu ketishda naq 2 hafta janjal bo'ldi. Bu ortada hammani ishga soldim. Onam, otam, ukalarim. Erim bechora hammadan gap va tuhmat eshitish bilan kun o'tardi. Oxiri dugonalarimning gapi bilan oxirgi yo'lni tutdim. Agar uni qo'ymasangiz, ko'chaga chiqib, to'g'ri kelgan erkak bilan yotaman, deb qo'rqitdim. Shundan keyin erim jim bo'lib qoldi. Uydan chiqib ketib, kechasi soat 1:00 ko'zida yosh bilan qaytib keldi. Ajrashdik dedi. Bechora hatto men bilan gaplashganda ham shu taloq so'zini ishlatishga jur'at eta olmagan ekan endi bilsam. Shunga ham qanoat qilmay erimga qasam ichirdim. Boshqa uylanmayman deb. Shu bilan ko'nglim ancha tinchidi. Xuddi bir iflos ayoldan erimni qutqargan bo'ldim.
Haliyam yuragimda alamim bo'lsa ham har qalay erim men bilan qoldi deb o'zimni ovutib yurardim. Bir-bir bu hodisalar esimga tushsa, xo'jayinim bilan urushib olardik. Keyin yana o'zimizni bosib yashab ketaverardik. Erim ham xuddi hammasi orqada qolgandek o'zini tutardi. Lekin endi erimni fe'li o'zgarishni boshladi. Gapirsam jim ko'zimga uzoq qarab turadi-da, "Hmm" deb boshini likillatib qo'yadi. Kechalari uyqusi yo'q, telefonda nimalarnidir o'qiydi. Eng asosiysi, ko'zida quvonch yo'qolib qoldi. Kulsa ham xuddi yolg'ondan kulayotgandek. Qancha o'zimni unga yaqin tutsam, shuncha erim o'zini olib qochadigan bo'lib qoldi. Hatto telefonlarni titkilasam ham, qarab turib yuzini teskari burib qo'ya qolardilar. Gapirishni, hatto urushishni ham xohlamasdi. Namozlarida bo'lsa, faqat gunohlarini kechirilishini so'rashni eshitib, etim jimirlab ketardi. Ozgina xursand yurib, keyin yana birdan chuqur-chuqur xursinib qo'yardilar. Erimga yaxshi ko'rinish uchun kiyimlarimga e'tibor berdim. Ozidim. Xo'jayinim ham endi ko'proq uyda bo'ladigan bo'lib qoldilar. Bir-birimizni tushunishga harakat qilardik. Ularning ko'ngillarini topishga harakat qilardim. Lekin baribir erimning ko'ngillarida nimadir bordek edi. Shundayam men o'zimni haq deb o'ylardim. Har qalay nima desam xo'p deyaptilar-ku deb o'ylardim. Men bo'lsa xuddi bu hayotda eng katta narsa bu o'z oilasini saqlab qolish. Qolgan ayollarni er o'g'risi deb o'ylardim. Oradan 2 yil o'tib, erim kasal bo'lib qoldi. Analizlar onkolik kasallik ekanligini ko'rsatdi. Aka-ukalari bilan ko'rsatmagan doktorimiz qolmadi. Lekin ko'pchilik doktorlar eringiz tuzalishni xohlamayapti. Hayotga qiziqishi qolmagan deyishardi. Lekin namozini va mehnatini tashlamasdilar. Bola chaqasi uchun kuchi yetgancha hamma narsani to'g'rilab ketishni xohlardi. Endi bilsam, erim faqat shu farzandlari uchun yashagan ekanlar. Qazolariga ozgina qolganda vrachlar erimni uyga berib yuborishdi. Xo'jayinim bir burda bo'lib qolgan edilar. Oxirgi kuni og'riq qoldiradigan ukol qilganimdan keyin birdan menga qarab turib, "Nasiba, mendan rozi bo'l, bolalarim rozi bo'lishsin" deb gap boshladilar. Shu vaqt men umuman kutmagan hol bo'ldi. "Nasiba, ana bu ayolni top, rozi bo'lsin mendan. Men iflos it uni xor qildim. Alloh kechirsin, Allohga solmasin meni" deb ingrab yubordilar. Bu gapni eshitib shoshib qolib, "Adasi, rozi bo'ling" deb qayta-qayta aytaverdim. Erim bo'lsa menga jim uzoq qarab turib, kalima keltirdi-yu jim bo'lib qoldilar. Butun dunyo qorong'u bo'lib ketdi. Shuncha yil birga yashagan xo'jayinimdan rozilik ola olmadim. Bir umr biz uchun jon fido qilgan turmush o'rtog'im rozilik bermadilar. Rozilik qiyomatga qoldi jonim. Butun hayotim ko'z o'ngimdan o'tib ketdi. Birdan ko'zim ochildi. Shu vaqtgacha o'zimni to'g'ri ishlarim nimalardan iborat bo'lganligi ko'zimga ko'rina boshladilar. Erimning qazolaridan yarim yil o'tib hijobga kirdim. Namozga tushdim, ilm olishga tushdim. Endi bilsam butun hayotim erimni qiynash bilan o'tgan ekan. Erimni boshqa ayolga muhtojligi mening katta xatoim ekan. Erim o'ringa chaqirganda ayol hamma ishini tashlab borishi kerakligini, erining gapini hatto yolg'iz qolganda ham jerkib tashlash mumkin emasligini bilishim kerak edi. Bitta jerkish yoki boshqa erkaklarning topishi bilan uning topishini solishtirish erkak kishini bezitishini men ahmoq qayerdan ham bilardim.
Odam ilim olgani sari ko'zi ham ochilaverar ekan. Erkak kishi uylanish uchun xotindan ruxsat olish shart emas ekan. Ikkinchi ayol olish sunnat va bu halollik qolaversa baraka ekanligini ham keyin tushundim. Eng yomoni shayxning oila va nikoh kitoblaridan hadislarini o'qib bir ayol ikkinchi ayolning talog'ini eridan talab qilsa, uni Alloh la'natlanishi. Ko'rib lohas bo'lib qoldim. Nimalar qilib qo'ydim? Tushunganim, erim ichida dard bilan yashagan ekan. Uni qiynaganim bu noo'rin taloq ekan. Haligacha shu ayol bilan oxirgi suhbatlari qanaqa o'tganini bilmayman. Balkim rosa qarg'agandir. Balkim xotiningni eplolmas ekansan, nimaga menga uylanding degandir. Bu to'g'risida bir og'iz ham gapirmaganlar. Erkaklik g'ururi singani uchun ham indamadilar. Hammasini ichlarida olib ketdilar. Erim bechora halollik so'raganini, zinodan qochganini, bir bechora yetimlarga bosh bo'lmoqchi bo'lgani, Alloh va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning yetim va bevalar haqidagi va'dasi borligini kech bildim. Agar men rozi bo'lganimda, balkim Alloh o'zi yo'l ko'rsatarmidi, sabr berarmidi. Erimning yarimta ko'nglini to'ldirib yasharmidim. Chunki ko'nglimda meni hech qachon tashlab ketmasliklarini, xurlab qo'ymasliklarini bilardim-ku. Har qalay rozilik ololmaganimdan yaxshi edi-ku bu. Men o'zimcha kuchim yetmaydi kundosh bilan yashashga. Hech kim bilan bo'lishmayman uni deb o'ylardim. Endi bilsam, sinov imonga qarab berilar ekan. Bu sinovni Alloh menga kuchim yetishini bilgani uchun bergan ekan. Shu bu hayotdagi menga kelgan sinov mening jannat kalitim ekan. Endi hammasi qiyomatga qoldi. Erimni ham o'zimni ham gunohkor qilib qo'ydim. Erkaklarning g'ururi sinsa, uni qayta tiklab bo'lmas ekan. Qancha harakat qiling, qancha yig'lang foydasiz. U siz bilan faqat oilasi deb yashab boshlar ekan. Oxirida sizlardan bir narsani qattiq so'ramoqchiman. Dugonajonlar, singiljonlar, agar sizni uyingizda ham shu holat bo'lsa, bizni yaratgan Allohning buyruqlariga qarshi chiqmanglar. Agar sizdan berkitib uylanganini bilsangiz, Allohning taqdiriga rozi bo'ling. Uni zino qilmayotganiga rozi bo'ling. Siz ham men qilgan xatolarni qilmanglar. Agar shu xatoni qilgan bo'lsalaring, eringiz hayot bo'lsa, nikohini tiklashga yordam beringlar. Eringiz yuragini yarmidan chiqqan bo'lsangiz, yarmida qolishlikka harakat qiling. Allohdan savob va yaxshilik qilishga harakat qiling. Iltimos, singiljonlar, dikonajonlar, buni tarqating. Hamma shu holatdagi opa singillarimiz o'zi uchun ham, boshqa ayol uchun ham taloqni talab qilishi qanchalik katta gunoh ekanligini tushunishsin. To'g'ri yo'l tutishsin. Kerak bo'lsa, erlarning oyog'iga sajda qilib bo'lsa ham roziligini olishsin.